Assalomu alaykum, hurmatli o'qituvchilar va o'quvchilar. Bugun sizlar bilan O'zbek Codes'dan sertifikat olishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga o'quvchilar ma'lumotlari kerak bo'ladi va O'zbek Codes saytiga kirib olamiz. o'zbekcodes.uz saytiga kirib olamiz. Va bizga ro'yxatdan o'tishda kerak bo'ladi emailni mail.ru dan olamiz. mail.ru dan pochta ochamiz. Bunda bitta telefon nomeriga mail.ru da bitta telefon nomeriga 5 tagacha elektron pochta ochish mumkin. Mana saytga kirib oldik. O'zbek Codes bosamiz, ro'yxatdan o'tish tugmachasini bosamiz. Bu yerdan esa guvohnoma ma'lumotlarini kiritib chiqamiz o'quvchilarning. (2007-yil) va maktab tanlaymiz. Keyingisi tugmachasini bosamiz va tasdiqlashni bosamiz. Bu yerdan elektron pochta kiritishimiz kerak. Elektron pochta ochishni boshlaymiz. Maktab xohlagan ma'lumotlaringizni kiritishingiz mumkin. Bu yerda xohlasangiz o'quvchining ism familiyasini kiriting. Va bu yerga telefon nomerimizni kiritib olamiz. Telefon nomer kiritganimizdan so'ng bizga kod yuboriladi. Tasdiqlash kodi telefon qo'ng'iroq orqali keladi. Kelgan telefon qo'ng'iroqning oxirgi 4 ta raqamini kiritishimiz kerak. Misol uchun menga hozir oxirgi raqami 5999 bo'lgan telefon nomer keldi. Mana biz elektron pochta yaratib oldik. Endi mana shu elektron pochtadan foydalanib mana pochtamizga kirib oldik. Kopirovat qilib olamiz. Bu yerga telefon nomeri yozishimiz kerak. Parol yaratib oldik va bu yerga kiritgan parolimizni albatta saqlab borishimiz kerak. Ya'ni mana kiritgan parolni saqlab boramiz jadvalga. Bu bizga keyinchalik kerak bo'ladi bular. Va emailimizni ham biz kiritib qo'yishimiz kerak. Kiritib qo'ydik. Endi bu yerga emailimiz bilan kirib olamiz. Tizimga kirish tugmachasini bosamiz. Endi tasdiqlang tugmachasini bosib tasdiqlab olamiz. Bu yerga bizga pochtaga xat keladi. Mana xat keldi. Havolani bosib saytga o'tib olamiz.
Mana o'tib oldik. Bu yerdan mana bu kursga obuna uchun ariza beramiz. Biz pochtamizga obuna bo'lganligi haqida xabar keladi. Mana kvartiraga o'tib endi o'qib olishimiz mumkin. Kvartiraga o'tdik. OK tugmachani bosamiz. Mana bu kursni o'qib boshlaymiz. Enroll tugmachasini bosamiz. Change time zonani tanlaymiz va bu yerdan time zonani o'zgartirib chiqamiz. Toshkent va til ingliz tilini tanlaymiz. Buni qo'yishimiz kerak. Mana request name verification bu sertifikatga tushadigan ism familiya. Shuning uchun bu ism familiyani albatta qo'yishimiz kerak. Kursga o'tib olamiz va kursdan birdan oxirgi test topshirig'iga o'tib testni bajaramiz. Mana start tugmachani bosamiz. Bu yerdan savollarni javobini, to'g'ri javobini video havolasida qoldiraman. O'tib bemalol foydalanib bajarishingiz mumkin. Bunda savollar o'zgarmaydi, doim bir xil savollar tushadi. Mana 100% to'g'ri bajardik. Endi modul 1 ni bosib bir refresh bersak, mana bizning sertifikatimiz kelib chiqadi. Sertifikatni ko'rishni bosamiz. Mana download sertifikatni bosamiz. Share tugmachasini olib, albatta sertifikatni havolasini yuklab jadvalimizga kiritib qo'yamiz. Jasminaga tegishli edi sertifikat. Mana Jasminaga tegishli bo'lgan sertifikatni saqlab oldik. Saqlab ham qilib olishimiz mumkin bu sertifikatni. Mana saqlab ham oldik. Endi pochtaga Dabavit akkauntni bosib, yangi pochta ochib, yangi sertifikat olishimiz mumkin. Bizda pochta ochishda sozlab tugmachasini bosamiz. Quyidagicha oyna chiqadi. Bu yerga pochtamiz nomini yozamiz. Xohlagan nom yozishingiz mumkin, faqat boshqa xuddi bunday elektron pochta bo'lmasligi kerak. Dali tugmachasini bosaman va menga yangi elektron pochta ochib beradi. Shu tarzda 5 tagacha elektron pochta ochish mumkin. 5 ta pochta ochib bo'lganingizdan so'ng, ya'ni 5 ta o'quvchiga sertifikat olingandan so'ng, bu pochtalardan chiqish tugmachasini bosib chiqib, boshqa telefon nomeri orqali yana ro'yxatdan o'tib, yana 5 ta pochta olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.